عزیزلر ام تی ای شو کورساتون بوگونگی از مهمانان عجایب سنتکار منصورخان نورماتوف عجایب سنتکار یوسفخان نورماتوف ها خلاص شو نورماتوفلارنین این کاتتاسی عجایب بستکار موساخان نورماتوف باشلادیک این دوغری بود Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Televizor qarshisida MTV shouni orziq poylab turganlar. Mana biz Doston Bodilayev, O'tkir Muhammadxo'jayev, yana MTV show. Yurtimizga oqshom cho'kdi 20:00. Sizlarni sog'-salomat Musaffo Osmon ostida ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizni xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Biz mana shu ko'rsatuvga har kuni kunora chiqsak-da yurtdoshlarimizga MTV shouni orziq poylaydigan tomoshabinlarimizga tinchlik, xotirjamlik, tanishqatlik, uzoq umr tilashdan charchamaymiz. Albatta. Ha. Uzoq umr ko'ringlar. Olimlarni hisoblab chiqishi bo'yicha bir dona olmaysiz, mana hozir pishiqchilik paytiyu, bozorlarimizni qarang, rang-barang, hamma narsa bor O'zbekistonning quyoshdan to'yingan mevalardan. Insonni jondan boshqa hamma narsa bor. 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 Xohlagan mevangizni olib yeyishingiz mumkin. Bor. İnsanın umrunu uzaytırar eken, eğer künüge bir dağını almayasayız, yok, kançak uzaytırar, savar. 15 saniyede uzun bularken, bir dağını almadan. 15 saniye. Bitti almayadız, umriz 15 saniyede uzaytırar eken. Bir günde neşte almayı alıyorsunuz? Havana kadar 1 kilo yapıyordum. 1 kilo neşte doğru kilo da, 10 dağına din. Demek, 10 tası 15 saniyede olsa, 120'si 2 minut. 2,5 minut umriz uzaytdi. Tabrikliyman. Ha, rahmat. Aslan tabrikliyman. Qaytadan tug'ilibman. Gapirma. 2,5 minut bir kunda yomon emas 1 kilo olma. Yomon emas. Qancha yolaysiz o'zi? Yana 1 kilo bo'lsa 20 deysiz. Ana janaqa olma bor, ana kichkina-kichkina, bilasizmi, shirin. O'zbekistonni olmasa. Zo'rda o'sha. O'shani yaxshi ko'raman. Ana o'tgan chet davlatdan kelgan olma. Ha, o'zimiz o'sha kichkina yangi olmalar chiqdi. Yo'q, janaqa olma. Ana shuni yesangiz umringiz uzoq bo'ladi. Ayvondan kelgan peganlarni dori-porida katta bo'lib qisqarib ketadi. Ha. 1,5 soat yutqizasiz. Minus yuraverdi. Bir dona olmaysiz 15 saniyaga umringiz uzayadi va har kuni kechqurun oqshomda, ya'ni dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba MTV shouni ko'rsangiz, 2 soatga yana qo'shiladi. Demak, YouTube'da qolasiz bir dona olma hamda bitta MTV shouni soni 2 soatda 15 saniyaga umringiz uzayadi. Qarang. Ana shunday uzoq umr tilagan holda siz azizlarga MTV shouni boshladik. Boshladik. MTV shouni boshlab oldik azizlar. Uzoq umr ko'rish hammamizga nasib etsin. Nastoyashiye vremya telekanali pensiyaga doir ma'lumotlar va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining kutilayotgan o'rtacha umr davomiyligi bo'yicha Global Observatory hisoboti asosida qaysi davlatda pensionerlar eng uzoq umr ko'rishi aniqlanibdi. Birinchi o'rin kimga nasib qildi deng? O'zbekistonga nasib qildi. Qoyilmisiz? Rostdan. Ha. Hisobotda mamlakatimizda ayollarni kutilayotgan o'rtacha umr davomiyligi 75, erkaklarniki esa 69.7 yoshga tengligi ma'lum qilingan. Zero, tadqiqotlarda pensiyaga chiqqandan so'ng yurtimiz ayollari boyatganimizda 55 yosh, o'rtacha 20 yil erkaklar 60 yosh boyatganimizda diqqat 9.7 yil yashashi ma'lum bo'ldi. Farqi qarang, nari berisi bilan 10 yil. Lekin bundan men xafa bo'lmadim bu ma'lumotni o'qib, chunki boshqa davlatlar, misol uchun Ukraina va Rossiyadagi erkaklar bizda ancha pastda. Yo'q, o'rin egallashibdi. Ayollar 10 yil, 15 yil ko'proq yashaydi deyapti. Sodda qilib aytadigan bo'lsak. Albatta, albatta. Erkaklarni faqat ana qilib suvini siqib o'zlari ayollarni bemalol yashashga ketib ayollarni uzoq umr ko'rishiga biz erkaklar sababchimiz.
Alqab, ihtiyot qilib. Ha ana. Allomda aziz turvada mayiz qilib. Mana yuragini ham. Yurakka saqla. Asablarni ham hammasini ularga berib yuborib, biz o'zimiz ketib yoramiz-da, biz o'tib kutib olamiz seni deb. Ha. Nima uchun ayollar zo'r yashaydi, bilasizmi? Nimaga? Biz hech qachon pul so'ramaymiz-da ayollardan. Ha ana. Xo'sh, Yevropada fransiyalik sayyoh Amerikaga sayohatga borib, kechqurun kechki payt salqinda bir badan tarbiyasi bilan shug'ullanib qo'yib debdi-da, qiz bola ekan. Bilasiz, AQSh va Kanada chegarasi bor. U yoqqa ham bu yoqqa ham o'tganingizni bilmay qolasiz. Faqat yerdagi chiziq sizni ajratib turadi. Shunday yerga chizilgan katta sariq chiziq. Yo'q, shunaqa joyi bor. Yo'q, Kanada bu yoqqa AQSh. Shunaqa joylari bor. Quloqqa quloqchinni taqib olib, musiqani eshitib, mashqlarni bajarib yurib, telefonni o'ynab turib, chizuvni bu yoqqa o'tib qoldi. Xo'p. Chegarani buzgan hisoblangan. O'zi sezmagan. Darhol politsiya xodimlari kelib uni ushlashibdi. Va olib 2 haftaga tiqib qo'yishdi. Mana bemalol mashqdan keyin 15 kun dam olibdilar-da keyin. Onasi sayyohni onasi kelib, mehmonxonadan pasportlarini olib kelib, boshqa davlatga munaqasi aylanib o'tib, vizalar olib, munaqa aylanib o'tib, xullas ruxsatlarni olib kirib, politsiya bilan gaplashib, aniqlik kiritguncha 2 hafta vaqt o'tib ketdi. Munaqasiga aylanib o'tib, haligi opamiz politsiyaga kirib gaplashgunlarcha kirsalar 15 yil berib yuborishgan ekan o'sha qizlarga. Shuning uchun bizni o'zbek xalqimizni dono naqllari juda ko'p. Xalqimiz bekorga aytmaydi. Qadamingni bilib bos. Bir qadam yoqqa o'tib ketsang, jarga qulab ketishing mumkin. Bir qadam yoqqa o'tib ketsang, Kanadadan chegarasi bo'lib qolishing mumkin. O'sha yana bizlarni o'zbegimizni gapimizda, "Ey bola, qadamingni bilib bos" deb qo'yadi-ku. Otalarimiz nima deb o'rgatishgan bizga? Qadamingni bilib bos. Ha. Biz qadamimizni bilib bosyapmiz, sababi MTV show'da mehmon taklif etadigan fursat yetdi. Va bugungi mehmonimiz ajoyib bastakor va yaxshi suhbatdosh Musaxon Nurbatovni kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum Musaxon aka, yaxshi keldingizmi? Salom aytamiz. Musaxon aka, bir kirishga choyga marhamat qilingchi. Rahmat, sağ bo'ling aka. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamasdan ijodlar bilan. Yo, yoz boshlanganda siz ham ijodni bir chekiga yig'ishib ta'tilga chiqib ketdingiz. Yo, to'xtash yo'q. Ijodkorda ta'til yo'q. Ta'til yo'q. Bu ko'rsatuvga chaqirib tursalar ham bo'lar ekan. Odam ancha o'zini, ha, demak, yaxshilar qilgan ekan. O'ziga alcha kayfiyat ko'tarlar ekan. Sizni bitta odatingiz bor. Noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deysiz. Mana dostonlar biladi, sozandalar, xullas san'at ahli hammasi biladi. Musaxon Nurmatov bir joyga borsa uzoq o'tirmaydi. Bir minutda o'tiradi, Alloh akbar deysiz, qochish paydo bo'ladi. Bugun ketib qolmaysizmi ish qilib? Bemalol bo'lib kelganmisiz? Yo, o'sha chegaralangan vaqt. Bemalol. Yo, uzoq ushlamaymiz, yarim soat 40 minut ushlab turamiz, keyin ketaverasiz. Yetadi. Keyin ketmasangiz ham o'zimiz. Yo, bu felda emas-ku. Bir joyga borib turasiz har doim. Shoshilishdan maqsad men gaplashib o'tirgandan o'ylanib o'tirish yaxshiroq deb o'ylayman. O'ylanib o'tirsangiz, ana, siz yolg'izlikni yaxshi ko'rasiz. Yo'q, yolg'izlikni ham emas u. Mana xayolda bir kuch bor-da, bir qudrat bor xayolda. Oy desangiz, oyni olib kelib ko'rsatadi. Xo'sh. Xohlagan davlatingizning nomini aytdingiz, u xayolingizga olib keladi. Xo'sh. Demak, odamning o'zini ichida yetarli kinosi bor. Fantaziyasi bor. Fantaziyasi bor. O'sha xohlagan masalani aqlga buyursangiz, u o'sha masalani olib kelib beradi. Bemalol tomosha qilib, fikrlab, nima yozish kerak, qaysi qo'shiq yaxshi bo'ladi, qaysi musiqa yaxshi. Bu fikrlash ko'proq men uchun kerak. Sabab men o'zicha odamlar ichida yurishim shart emas-ku. Men qo'shiqchi bo'lganimda boshqa masala edi. Unisiga bormasangiz, bunisiga bormasangiz, ha, nima qilyapti Musaxon, xayol suryapti. Ha, nima qilyapti Musaxon? Hatto osmonga qarab o'tiribdi, oyni o'ylab, desa u ham to'g'ri kelmaydi-ku, chunki hozir shiddat bilan yashalayotgan zamon. Hammasiga ulgurish kerak demoqchiman. Yilda bir. Ko'rsatuv bizga bastakorlar uchun juda ko'p ish kerak emas. Ha, bo'ladiganiga borsak bo'ldi demoqchisiz-da. MTV'ga kelsak. Yaxshisiga borsak bo'ldi demoqchi. Yo, o'zi ko'rsatuvga ko'p borish uchun ham material bo'lish kerak-da. Yo'q material bilan borib bo'lmaydi-ku. Masalan, borsangiz bugun nima ish qildingiz? Ha, bu ishlarni bajardik. Yana borsangiz, yana o'shani takrorlasangiz bo'lmaydi-ku. Har bir yaxshi voqeadan keyin borish kerak.
Demek ko'p chaqirishlari, ko'p chaqirishlaring uchun ko'p ishlash kerak. To'ppa to'r. Biz ham g'irt bekorchilarimizga chaqirib jinni bo'lganimiz yo'q. Ha, o'zi endi birinchi chaqirishingiz. Normaldan sal yuqoriroq ishlatganlar. Demak, yaxshi ishlar qilmayapsiz, shikilik. Endi mana cho'zilib ketdi chaqirishimiz. Endi demak, siz yaxshi ishlamayapsiz. Yaxshi ishlamayapsiz. Yaxshi ijod qilmayapsiz. Bilan shu safar bilindi. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov Xalq do'stligi saroyida 20 kunlab, 1 oylab konsert dasturlarini muxlislarga taqdim qilganda rosa bosardingiz. Biz eshitardik, san'atkorlar orasida gap. Mana konsert dasturida Musaxon Nurmat 20 ta qo'shiq qildi. 15 ta qo'shiqni Musaxon aka qildi degan gaplarni eshitardik. Ijod bormi hali ham shunaqa gaz bosilyaptimi? Bor. Qattiqroq ham. Undan qattiqroq. Sababi ular ancha yetishib qolgan hofizlaridida. Endi hozirgi ishlayotganlarimiz ko'pi yoshlar. Bularga bir natija bo'lguncha vaqt kerak. 6 oylab vaqt ketadi ba'zida. Ularda endi natijasiga oborguncha ham ko'p vaqt o'tib ketib qoladi. Shuning uchun ba'zida uzilish bo'lib qolyapti. Hozir kimlar bilan ijod qilyapsiz? Ayni kunda kimga qo'shiq yozyapsiz? Aynan. Qo'shiqni aytib bering demaymiz. Musiqasini kim qo'yapti, she'ri kimniki demaymiz. Ayni kunda mashhur san'atkorimiz Farhod Saidov, odatdagidek Abdurashid Yo'ldoshev, Zohir Jo'rayev, Shohjahon Jo'rayev va o'g'lim. Endi albatta endi o'g'il ro'yxatda birinchi o'rinda turibdi-ku. Yo'q, oxirida. Siz hozir teskarisiga sanab chiqdingiz-da. O'sha oxirida-da u. Yo'q, siz teskari pastdan tepaga qarab, tepadan pastga qarab sanab. O'zi bunaqasiga bo'lish kerak ro'yxat. Oldin Yusufxon Nurmatov turibdi, keyin qolganlar turibdi. Yo'q, unda eng oz qo'shiq ham Yusufda-da endi birda deysam noto'g'ri. Men Doston aka yaxshi bilarlar. Yusufda hammasi bo'lib 10 tacha qo'shiq bor. Nimaga paqalat yozib tashladingiz? Oxir shohda 20 dan oshiq qo'shiq bor. Savolni o'zim berdimmi, javobi ham o'zim dedi. Nimaga o'g'lingizga paqalat yozib tashlamaysiz? Musaxon aka ichidagi gapni o'zim qaytaryapman. Uniki tekinda. Mansurxonchi ukangiz, Mansurxon Nurmatov, Musaxon Nurmatov ukalari, jigar go'shalari ancha yillik tajribaga ega, o'zbek estradasida yaxshi o'zini o'rniga ega xonandalarimizdan biri. Lekin poytaxtga kam keladi, vodiyda ko'p yuradi, o'sha yerda yashab istiqomat qiladi, ijod qiladi. Sabab shuki, Mansurxon oilada kenja o'g'il. Kenja o'g'ilga ota-onani mehri butunlay boshqacha bo'lar ekan. Mana endi o'zimiz ham bildik. Shunaqa shunaqa. Men ham kenja o'g'ilman. Kenja o'g'ilda juda erkalik. Dunyoda o'zi eng ko'p olim kashfiyotchilar kenja o'g'ildan. Kenja o'g'il xur fikrlaydi, erkin. Ularda hammaga, hamma ishga ruxsati bor. Shuning uchun kashfiyotlar ham ko'p kenjalardan. Endi shunga ota-ona ham shuna imkonlar beradi bu kenja. Bu bilan dardlashish boshqacha bo'ladi, kattalar bilan boshqacha. Endi Mansurxon ota-onani tashab vodiy dumaga Toshkentga kela olmadi. Sababi ota-onani eng yaxshi ko'rgan farzandingizni, ota-onani eng erkatoy, haliga ko'p kuldirib, erkalanib olib yurardi. Shunga biz ham fikri to'g'ri deb qabul qildik. Ishonchi kelmadik. Endi o'zi xolamadi. Musaxon Nurmatov qo'shiqlarini eshitsak, hamma shaxslarni Musaxon yozgan deb ayta olamiz. Lekin oxirgi 1-2 yil ichida farqiga borib bo'lmay qolyapti. To'g'ri. Demak, siz ham yo'nalishlaringizda o'zgarishlar paydo bo'ldi. Masalan, Zohir Shoh Jo'rayev juda ommalashib ketdi hali. Netda da degan qo'shiq. Kim yozdi bu qo'shiqni desak, Musaxon Nurmatov. Ha, biz hayron bo'ldik. Haqiqatda kelganda siz o'tirgan joyingizda o'tiruvdi. So'rasak, Musaxon akam yozgan desa, men bilmagan ekanman biz. Kelamiz, hayron bo'lib qoldik. Zamonga qarab hammasi. O'zi u qo'shiq Yusufxonga yozilgan ekan deb eshitdik keyin. Ha, shunaqa edi. Nimaga unga o'tib ketib qoldi? Shunday yulduzli anaqasidan mahrum qilganini qara. Yo'q. Bu ham aytayapman, bu ham yaxshilikka-da. Endi Zohirjonning qiynalgani Yusufnikidan ortiqroq bo'lib qoldi shu paytda. Zohirjon 5-6 yil sahnaga chiqmadi. Keyin shunga men aytdimki, Yusuf, hozir sendan ko'ra Zohirjonga bu qo'shiq mos ham kelib turibdi, unisiga zarur ham bo'lib turibdi. Dedim-da, keyin bu tomondan pardani orqasidan aylanib o'tib, Zohirjon bir o'ziga maytoray deb qo'yin dedim. Bo'ldi, siz aytasiz-ku, endi o'ziga ham ayt, ko'ngil uchun. Yana bola. Xolasam o'limga beraman, xolasam senga beraman. Keyin shu bilan Zohirjon telefon qildi. Keyin yo'q, aka menga ma'qul keldi fikrlar dedi. Keyin endi u qo'shiqni boshlanishdan o'zi yozilish paytida bilasiz-ku, bu bo'ladigan deysiz-ku, o'sha bo'ladigan bo'lib qoladi, shunga ozgina keyin nima ham bo'ldi, shu talash ham bo'lib qoldi. Lekin men hozir ham Zohirjonga shu qo'shiq
Zohirjon aytganidan hozir ham xursandman. Sababi Yusufxon aytadimi, Zohirjon aytadimi, har qo'shiq xalqqa yetib borish kerak. Endi xalqqa yetkiza olbordimmi, demak loyiq shu voqeaga. Shuning uchun Zohirjonda aytganim menga yana ham ma'qul tushdi. Endi mana Yusufxon harakatda undan o'tkazishga harakatda endi. Bu hali sog'lom raqobatda. Ha, Erkin Voy deb aytganlarida tinchlik uchun kurash. Hozirgi kunlarda masalan hit qo'shiqlar juda ham kam Musoxon aka. To'g'ri. Bir vaqtlar bo'ldiki, shunaqa bo'ldiki, har bir nafaqat siz, boshqa bastakorlar tomonidan ham ishlangan qo'shiqlar hamma yoqdan raqobat ha, qo'zi qorinda yorib chiqardi, o'tdan bo'tdan har xil. Nimaga hozirgi kunda hit taronalarni chiqarish qiyin bo'lib qoldi? Buni sababi nima deb o'ylaysiz? O'zi asli hozir oson. Eng oson davr hozir. Sababi mana eng san'atimizda shu kuchlik ijro etadiganlar, bularni yoshi yigit yoshidan o'tdi. Endi uylanadigan yigitlar davri. Demak, 19 dan 28 gacha bo'lgan yoshlarda davri hozir. Bu bizning kuchli qo'shiqchilarimiz 30 dan o'tdi endi. Ay, qoni qaynagan, ayni bugun kun bilan gaplashadigan 29-30 gacha bo'lgan yoshlarda hozir ularda kuni keldi endi. Bu paytda raqobat ancha osonlashdi. Kuchlik ijrochilar o'zi ota qatori, biz qatori. Ha, endigi chiqadigan yoshlar eng kunida turibdi. Bu kunda juda oson payt. Endi shuni oldindan bilish kerak. Bugun qaysi yoshdagilarni ayni aytadigan kuni. Agar shu tafovutlarni topsangiz, u hit tarona unaqa qiyin masala emas. Demak, mana hozir qarang, yoshga qarab o'sha Ali Boyga aytgan gapdek kalkulyatorga solib, yoshlarni ajratib, hali gruppa-gruppaga bo'lib, buni demak hit qo'shiq yaratilishini ham o'zini formulasi bor ekanda. Ya o'zi har bir fanda adabiyot desak mabodo, adabiyotni ichida o'nlab fanlar bor. Meditsina deymiz. Meditsinaning ichida ham o'nlab fanlar bor. Mana Ibn Sino bobomiz musiqani matematika fanini ichiga qo'yganlar. Demak, har bir fanda ichida o'nlab fanlar bor. Bastakorlikni ichida ham o'nlab fanlar bor. Sabab bugungi odamlar psixologiyasi, bugungi odamlar turmush tarzi, udum, millat, hayot, bugungi dunyo voqealari, bugun qaysi tomon e'tiborda, qaysi tomon e'tiborda emas. Yoshlar qaysi tomonga ketyapti, qaysi tomonga e'tibor yo'q, lekin kerak. Bu shu fanlarni agar ozgina o'zlashtirilsa, juda ko'p bo'lmasa, boshlang'ich o'zlashtirilsa, bu ishlar o'sha Ulug'bek bobomiz aytganlaridek har bir narsaga yaqinlashgan saring oddiylasha boradi. Ichiga kirsiz oddiy bo'lib qolardi. Lekin uzoqdan tilla misol ko'rinib turaveradi, sirli bo'lib. To'g'ri. Musoxon Nurmatov mana endi xalqimiz, muxlislar bastakor sifatida biladi deysiz. Bir ikki marta doston Musoxon akani studiyalarga kirganda qo'shuvni tayinlash jarayonida studiyaning ishini bilasizlar, sozandalar ko'p ishlaysizlar studiyada. O'zlari xirgoy qilib qo'yibdilar, musiqaga o'zlari ashlan etib qo'yibdilar. Kim aytyapti bu ashulani desam, menda dedilar. Ovoz endi jaranglab yotibdi. Nima uchun o'zingiz xonandaligiga da'vo qilmaysiz? Hop, qo'shiq yaratish yaxshi, lekin mana bitta ozgina jizillash bo'ladi-da, pardan orqasida qolib ketish. Ko'rinmasdan, tanilmasdan qolib ketish. Bir paytlar yaxshi bir xonanda bo'lganlar, xabarim bor. Hozir ham da'vo qilsalar bo'ladi-ku masalan. Yo, endi agar odam fe'lidagi kasbni tanlasa, fe'lidagi natija zo'r bo'ladi. Masalan, bir odamda fe'lida shu mashinaga ishqibozchilik fe'lida bor. U 24 soatdan mashina minib, men 1 soatdan u yoqqa charchab qolaman. Mani filmda odamlarni oldida qo'shiq aytish filmda yo'q. Ilgari aytgansiz-ku? O'sha aqlim kirgincha aytganman. Aqlim sezgan, ha, demakki, mani filmda, mani bu aqlimda odamlarni oldida ashilda aytish tana ko'tarmadi. Kina endi demak, bu o'sha o'zimizning ishim ma'qul. Necha yosh bo'lgansiz shu qo'shiq aytgan paytlaringizda? 28 larda to'xtatganman. 28 da demak aql kirgan.
Aql kirdi. Hozir 29 gacha dedim bu yoshlar. 29 gacha. Sal kechikaragansiz dedingiz. Nima bir 19 dan kutdim lekin. Yo'q, yaxshi. 19 da yaxshigina. Hali ham bari shamol o'ynab turadi. To'ylarga borib, hozir ham tushib turadi, hech kim bilmay restoranlar olarda o'tib qo'yaman. Endi bu to'y bor-ku, odamlarni. Bizi to'yimizni, san'atimiz sahnasi to'yda. Shuning uchun baribir qumsangiz, san'atga kirib kelish baribir to'ydan. Albatta. Shuning uchun men ba'zida shu restoranlarda oldi, restoranlar atrofi ko'pincha qorong'i bo'ladi, oldi yorug' bo'ladi, atrof qorong'iroq bo'ladi. Ichkariga o'tirgan odamga tashqari ko'rinmaydi. Shuning uchun ko'pincha borib nimalar aytilyapti? Ba'zida siqilib kelaman, nimaga o'zbekcha aytilmadi bugun? Ba'zida xursand bo'lib kelaman, faqat o'zbekcha aytildi, yo ba'zida yana yarmiga yarmi bo'ldi. Demak, san'at qaysi tomonga ketayotganligini bilish uchun omma falon qo'shiqda aytib bering deydi. Bu so'rovlar bugun kundagi eng tez javob topish mumkin bo'lgan maydon. Shuning uchun to'yxonalarga borib, ko'pchilik to'yga bormaydi dedi-yu, men to'yxona tashqarisida bo'laman. Aytdi, nimalar bo'lyapti, qanday kuylar bo'lyapti, bo'lmasa bu topib bo'lmaydi voqeani. Sizning gapingiz menga boshqa narsani eslatyapti. Aktyorlarni tayyorlaydigan, tahsil oladigan shu kurslar, institutlar, madaniyat oqartuv texnikumlari, o'sha litseylar, boshqalar. Xullas, aktyorlik kasbiga mehr qo'ygan yoshlarimizga domlalar shunaqadirdi. Etyud degan narsa bo'lardi. So'zsiz harakatlar bilan bir narsani ko'rsatib berish kerak. Masalan, kuchuvmi shu hayvon, maymun, ayiq ko'rsatib ber. O'xshata olmasa, domlalarimiz aytardi, bor zooparkkadirdi. Hayvonot bog'iga bor, kuzattirdi. Borganmiz eski hayvonot bog'iga. Shu yoshligimizda, talabalik yillarimizda turib maymunni kuzatganmiz, ayiqni kuzatganmiz, nima qilyapti, qattiq harakat qanaqa. Sizga ham xuddi shunaqa ekanda. Men buni tashqaridan boring, yaxshi misol aytdingiz. Men buni eshitmagan ekanman. Menga buni kelib chiqish tarixi ertalabki nahorgi oshda deyarli maqom aytiladi. Shu maqom xalqni oldida aytiladi. Lekin kasetalarda eshitsangiz, unchalik ko'p sabr qila olmaysiz. Ha, ertalabki nahorgi oshda sabr bilan eshitasiz. Sabab nima degan? Osh? Yo'q. Sabab shu bo'ldiki, yo'q, sabab shu bo'ldiki, odamlar o'tirgan paytdagi ijro, odamlarga qarab aytilganligi uchun bir havoda, bir voqeani ichida joylashganligi uchun ta'sir kuchi bir-biriga bog'landi. Mana ruschasiga hissiyot deb emotsiya deymiz, hissiyotlar bir joyga bog'landi. Shunda ijrochi bilan eshituvchi bir-biriga bog'landi. Bir havodan nafas olib, bir hissiyotlar bog'landi. Shundagi ijroni eshitib, o'rganib, keyin oshlarga bordim o'zim. Men doston akam bilanlar oshlarga borib yurdim, qo'shiq ham aytdim. Shunda bildimki, odamlar bilan bog'lanish uchun bu maktab kerak. Endi bu osh masalasida ancha yurdim. Demak, bugungi estradaga milliylikni olib kirish uchun qaysi nolalar zarur? Qaysi qo'shiqlar ustozlardan yaxshi biz zamongacha kel to'kilmay. Bularni o'rgangandan keyin o'z-o'zidan kechqurungi bizni nikoh to'ylarimiz qiziq tuyuldi menga. Nega o'sha arabcha qo'shiqlar aytiladi? Nega buni ispancha qo'shiqlar aytiladi, o'zbekcha aytilmaydi? Shuni o'rniga. Shunga keyin men o'ylab to'ylarga borib yurib, keyin men shu yana sog'indim. Kutaman. Men shuna qo'shiqlar yozilishiga sabab bo'ldi. Bugungi talab nima? Masalan, ano bir qo'shiq bor ekan, ispancha bo'lsa kerak. Despacito. Despacito. Juda talab zo'r ekan shunga. Kim o'yladim, men shuni so'raganda xuddi shunday o'zbekcha qo'shiq bo'lish kerak o'rniga. Endi hozirgi ishimiz shundan iborat. O'sha yo'llar har xil bo'lib ketdi deyishingizga sabab, o'sha jahondan ijro etilayotgan jahon sahnasidagi qo'shiqlarni bizda ularga raqobat berish uchun nima qilish kerak? Ularni usul almashuvlari, nolalari shu o'zbekchada qanday bo'ladi va raqobatga dosh beradi. Undan o'tadi, lekin kam bo'lmaydi. Shuning uchun hozir eksperiment payt. Xo'p, endi mana qarang, Musoxon aka, hozirgi kunda ko'pchilik san'atkorlarimiz hali nimaydi? Sinchuk ovozlar bilan, kompyuterdan chiqadigan ovozlar bilan. Sinchuk. Sinchuk? Ha. O'shunaqa ovozlar bilan aranjirovka qilib haligi musiqiy sayqal berib qo'shiqlarni yozib yuborishdi. Bu bastakor uchun qulay narsami yoki hozirgi kunda misol uchun tambir, doira, mana shunaqangi narsalarga murojaat kamdek?
من نظرم ده. جانلی جانلی. آه بو نمادن بو نماد اچون بزد ملی اسباب لرمزه هیچ بر شو کرتش از گر قیم وقت ما یورالش بیت وقت ما بزد خوشگل دن. خطر دن چک بیت وقت. آه. سیکن سیکن. شو نماد اچون دب اولیسیس. ایند مینیل لب برکوید بر بزد تنبور مزد دوتار لرده چالب یورگن خلق اچون خم محق لرچونه مینیل لب زمان اوزگر مده. بو عصر یکی لب اوزگر ده. من اشو عصر همه واقعی لرده اوزگر تروا. ملت لرده بر برگه علمشون اولن کچه تروا ده. مین ایل لب تامل ده بوگن اینسترومت لردن سون بو اینسترومت لر کیب چخته. بگون سین توگه آواز لر کیب. بو بگون قزق. بو تو اینگه ماده دیده خیمیه ده سوگه شکر سالب ارلشتروس آخر ایرمه قاله ده. بو تو اینگه ماده دیده. لیکن او تو اینگه ماده بولیشی چون اونو آخر گچه آبارش کره. سیونتوک آوازدار اوز آخر کیب قالده. اونگه فقط چی داشت کره. لیکن تیارم ترش کره. سبب اگر بو تو اینگه نن کی اینم دامته دیگم بوسه سیز تیارگر تیارگرلی کورمگرلی گیزدن بولده. سیونتوک آوازدار تو گرده. من اوشه داده دیگم خوشق دیم ایتیز. اونگه تیارکم خوزیب چاگرلر نمسنه. موسقسنه. Shunda bugungi mana hozir eng yangi aytilayotgan qo'shiq, eng yangi janr deb qaraydigan bo'lsak, bunga oldingi qatordagi janr desangiz, shunga mana tamburchimiz Toyir Qo'ziyev chalganlar. Mana bir kun MTV showda ham shu musiqa chalindi. Endi demakki, hozir o'zi tayyorgarlik bo'ldi. Mana Toyir aka ham Qo'ziyev chaldilar, qo'shiq mashhur bo'ldi. Demakki, o'zi kuni kelib bo'ldi. Faqat shuni oldindan yo tugadi. Endi dutorga o'tamiz. تنبرگو تامز، لکن بزگه تنبرده دو تارده بگونه کرک. من ماشین هلر یانگل هنب، هم من ارث یانگل هنب، یانگل کورنش که یکه بولید، اوشه مطار، اوشه دوی گیتی، لیکن کورنش یانگل. بزیم من گریکلرگه اوشه، گریکلر دنیا ده این اوزنه ملی اسبابنه زمانوی لشترگن ملت سابلنده. اوتونه، اوشه اوت، این اولارده مشهور اینسترومنت اسبابی شو، و این زمانوی سیم شو، این اوشه مدرنیزاسیا قلنگن هم شو بزم تنبر دوتارده شونه آل دنگی قطارگه یعنی کورنش تاب چکشمیز که این منه یخشی فکر داستان مستخانه که یخشی فکر لیکن قنچه وقت کره شونه آل دنگی چون تیز نشدسته بومیده با تا بولده که اوشه نمیده سنتوک آوازده چوده جانگه تیده درکه اوزو سنتوک آواز بومه یبته اوزو اشتت میابسیده همه اشتت میلیده کینگی کلده بومه ده حاضر انده بگون تازه اصول تازه گرمانیه و صاف بر ملی اسباب شو حاضر این بگون کنده گلوبال این زور ارنجروبکس شو شون اقل ایله اوز یتکی بولدیک فقط بونو سنتکارلر بلده این ده خلق بلده یا اوشا خلق تیز را بلده ایلیک بلده بلده شو همه سنتکارلر هسته قب کتوات تده بیاقی چکر میاب سنتکارلر همه از گوش بستکارلر خانندل عیب دار بب خواد اکی اون اقم هسته و سنتوک منتوک آوازدن نمه اقل اصلا طبیعی تنبرگه باشقه گه دوتارگه نمیسن منه یگیتلرمزگه رحمت منه صاف اوزبک ملی اسباب‌لار بودن گیتار لرن قرن قندی چرا لی چالشی ات؟ قرن کتابی ل رحمتی گیتلا رحمت رحمت اوز واقعی حاضر ادکان ازده اوز اصل واقعی شو من تنبور دو تارده محتدم م دیمک من چالشیم کرک حقیقتا نم یوم ده بالا لرم که شونو اورگاتشیم کرک گفرامز یه گیتار چالا بس اوشانه چی یا گیتار بولی شرط من جهان تن آلگم مدنیت لر با من کستم شومده بطور دنیا تناغم بو آدمزاد کیم ملت دن قطعی نظر کستم شوم کیاده و بو تنالنگه گیتاره هم شلار قطارده شونگه اینده بز دوتار تنبردیم آب چکشمیز کری شونگه قطاره ملت تنلمیگان درجه آب چکشمیز کری یکیت لما خزیلشم چلا اوریلی ارتگین دوتار تنبر کتر که یورمیده بود گیتاره تن آلدیک گیتاره تن آلنگه نکم من تن آلنگه نکم من چلا اوریلی ها سیز بر پرفسنال باست کار آدم سیز سیز پرفسنال عالم دیسم جبران پرواز بکیت دینده سیر خرره و اوزن کسبنه یخشی بلدگن و اوشه اوزن فیلی دگی اشین خلیت کن آدم دو قریم سیزگه مساخانه که و خاضر کنمز خانه اوشه سنتوک آوازلرگه عموما اوزیت اتکن یوروپا چه کی قشولرگه قنچالیک بلم دانسیز اونه مرکز گه چکانیز ده کارم بس سیز MTV شوانو مرکز گه تکلیف کارم مرحمت عزیز دوستلر MTV شو کورستاتونو بگنگی مهمانو ازبکستان رسپوبلیکست خزمت کورست که مدنیت خادمه بستکار یخش صحبت داشت دوستمز موسیخان نورمتم فلگرام مالی بیرامز
siz bilgen koşuk, şu da öte maşgur koşuk. Ve şunun arası da, merhamet, fonograma beri var ile. O'zlariyam tushamadilar. Men aniq joyiga tushdim. Ana endi ko'ramiz Musaxon Nurmatov qanchalik aniq joyiga tusha olarkan. Tushundingiz-a masalani? Lekin topalagan joyda emas. Bu ataylabga shuna qilingan. Ataylab endi keladi degan joyidan o'tibroq qilingan lekin. O'shani siz bilishingiz kerak. Siz bastakorsiz. Men qatta bilaman. Doston qatta biladi. Biz Musaxon odamlar bo'lmasak. Kalit qayga qo'ygan bilmay qolamiz. Nima deb qo'ydim o'zlar? Men qatta bilaman. Doston ku biladi. Qalay? Marhamat, fonogrammani beramiz. Üç mertte şaraitiz var. Joy geçişti ne ki? Toplamam, toplamasam buldu. Yo, toplam, yeni kitesi kaldı. Hayır, buldu bu. Çüştü mü hazır? Usulge çüştü lan mı? Sel öttü, sel. Sel'e doğru. Yine bitti bir öyle operatörle ihtimaz. Hattı kıra uğraş giyeyim. Kanı merhamet. Nereyle? Ana endi aniq yo'q endi bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, uchinchisi yo'q. Yo, lekin aniq tushdingiz. Yo, lekin bu musiqani shunisini aytib qo'yish kerakki, ba'zida shuna o'yinlar qilasiz. Odamlar kutgani ishni qilmayman deysizda, kutilmagan joyga berasiz. Lekin uni kim biroq takrorlamaydi. Shuna qonunlar bor. O'shaning uchun bunga bizdan oldin yoki bizdan keyin biroq tushalmasa, u ayb hisoblanmaydi. Bo'ldi. Shoshmitri, yana bitta qo'yib bersin, qani dostonni ham ko'raylik, mana qarang. Men ham tushamayman, ketdik, xo'p. Qani marhamat. Doston bo'ydilar. Chalib turursam-chi? Siz menga qarab turing, doston, men sizga. Ha, boplasangiz kerak. Tushamadim. Tushamadim. Ya aytyapman bu. Bu ayb hisoblanmaydi. Ayb hisoblanmaydi bu. Musaxon Nurmatovdan xafa bo'lish yo'q. Mandan-ku sizdan ham. Musaxon aka ayb emas, to'g'rimi bizga? Siz bastakorsiz. Men xo'sh yigitlar, menda bitta fikr bor. Menda ham o'sha fikr bor-da. Menda ham o'sha fikr bor. Aka. Udarnichimiz bor-a mana. Nodirjon. Usulchi. Aniq usulni tushunish kerak. Keling Nodirjon, keling bu yerga keling. Qani mashinga bitta tushib beringchi, qani. Ustasini o'zi qanchalik tushadi, qani? Qani marhamat. Agar yaxshi tushmasangiz, bu men ham shundan aka sayra borishim mumkin. Marhamat. Hurmatli operatorlar, fonogrammani beringlar. Ozgina farq bo'ldi lekin. Ozgina farq bo'ldi, lekin yomon. Yo, bu odamda o'sha buni yozgan odamda o'zini aqlidagi ritmda bu. Ha. Bu yonidagi odamga ham bir xillik kelmaydi bunda. Bu aniq o'sha hamma tanlangan ritmda ustida. Nodirjon, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Mana isbotlandi. Cho'pini bering. Yaxshi isbotlab berdingiz. To'ppa to'g'ri. Men buni uyga olib ketaman, hurmatli o'rtoqlar. Yuzimiz yorug' bo'ladi dedim. Yuzimiz yorug'. Ha, ha. Uydancha mashq o'tkazib, keyin ko'rsatuvdi, men sizlarga ko'rsataman. Qanaqa usulga tushish kerakligini. Ha, bo'ldimi, ketdingizmi hozir? Aziz tomoshabinlar, biz ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetib kelar ekan. Qimmatli vaqtlarda emasdan bugun tashrif buyurgan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan san'at madaniyat xodimi, akamiz, suhbatdoshimiz, jigarimiz Musaxon Nurmatovga kattakon rahmat aytamiz va zerikib qolsangiz biznikiga o'ting deymiz, birgalashib dang'alatamiz. Rahmat. Ustoz, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar. Biz esa aziz yurtdoshlar sizlar bilan xayrlashamiz. Kecha bog'da oy shulasi tushmas edi yuzlarimga, bargaroq boqqan yulduz bugun qo'nar izlarimga. Negadir orziqadi desam mana
hamon shu kuz songlari usonlari eslarman nigor hamon dilda umid bor ko'risharmiz balki yana kuz kirib bargaro boqqan o'sha ko'zlarimga sanayman men ayriliq